июля издание «Ново-24». Есть несколько вопросов. Первый – это в Узбекистане решили ввести новую бальную систему. И у меня возникает такой вопрос. Была ли проблема в старой самой системе или была проблема в конкретно ее исполнении? И если в исполнении, то есть ли у нас предположительно какие-то мнения о том, насколько будет эффективна эта новая бальная система? Вопрос второй. Ограничения, согласно новым правилам ПДД, в крупных городах Узбекистана могут ввести ограничения до 60 км/ч. При этом возникает вопрос, в каких это будет местах, почему мы не вводим ограничения полностью, и для чего нужна эта поправка, если в целом у правоохранительных органов и так есть полномочия для того, чтобы вводить ограничения на определенных улицах до определенной скорости. И последний вопрос. Какие меры примут по адаптации граждан, какое время им отведут, по новым правилам как ПДД, так и по новой бальной системе? Спасибо. Бал тезіме келадыген болсақ, бұл ем азыр айтып өткенімдік, азыр лайықада тұрыпты бұл, ал қауы қылымаген бұл, албетте қанунларға өзгертіш білен, кіртіш білен бағлы, бұл бітті фақат бал тізімінде Vazirlar Mahkemasining qarori emas. O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga ham o'zgartirish kiritiladi, lekin bitta narsani ta'kidlab o'tishimiz kerak. Bu yo'nalish bo'yicha bizlar rivojlangan davlatlarning hamma tajribasini o'rganganmiz. Bu faqat insonning insonni himoya qilish uchun xizmat qiladigan tizim. Ya'ni yo'l harakati qoidalari qanchalik kam buzilsa, ko'proq o'sha rioya qilinsa, bizning xalqimizning farovonligi uchun xizmat qiladi. Maqsad bitta mana shu bo'lgan bu yerda. Tezlik masalasiga keladigan bo'lsak, haqiqatan bu tezlik masalasini ham o'rganib chiqqanmiz. Haqiqatan bizlarda ham bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari o'tgan yil hammalaringiz eshitdilaringiz, shu yil o'tganda, mana shu yil 11 fevral kuni bo'lib o'tgan yig'ilishda alohida prezidentimiz tomonidan ta'kidlab o'tildi, bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining oldini olish masalasi eng oldingi maqsadlardan bittasi qilib qo'yildi. Shu maqsadda shu o'quv tashkilotlarining oldida bolalar maktablarning oldida, maktabgacha ta'lim muassasalarining oldida tezlikni cheklash masalalari ko'tarildi. Ya'ni bu bugungi kunda shu belgilayapmiz 30 kilometrgacha bo'lgan kilometr soatgacha bo'lgan tezlikgacha cheklash. Bitta narsani aytib o'tishimiz kerak, shu maktablarda, maktabgacha ta'lim muassasalarida bizlar shunday o'zimizga belgilab oldikki, yo'l harakati inson bolalikdan boshlanadi. O'sha maktablarda shu yoshlikdan bolalar bog'chasidan yo'l harakati qoidalariga rioya qilishni bolalarga miyasiga singdirib borish. Buning uchun ham bir qancha amaliy tadbirlar amalga oshirilyapti. Mana sizlarga bemalol ayta olaman, prezidentimizning qarori ham qabul qilindi. Endi mana shu maktablarda o'quv sinfxonalari tashkil etiladi. Oldin misol uchun hozirgi kunda bir 200 dan ziyodroq maktablarda o'quv xonalari Ichki ishlar vazirligining tashabbusi bilan tashkil etilgan bo'lsa, endi 5 yil davomida barcha maktablarda o'quv xonalari tashkil o'quv sinfxonalari yo'l harakati qoidalari bo'yicha tashkil etiladi. Bitta narsani yana ta'kidlab o'tishim lozimki, mana shu prezidentimizning 190 sonli qarori bilan jamg'arma tashkil qilingan. Mana shu mablag'lar hisobidan bunda ta'lim vazirligi ham, maktabgacha ta'lim vazirligi ham hech qanaqa o'zlarida mablag' sarflamaydi, shu jamg'arma mablag'lari hisobidan shunday sinfxonalar shakllantiriladi. Bizlar buni 5 yilga bo'lib dasturga kiritilganmiz. Shu respublika bo'yicha shu 10 mingdan ortiq maktablarning barchasida o'quv xonalari tashkil etiladi. Bundan tashqari maktabgacha ta'lim muassasalari bor. Maktabgacha ta'lim muassasalarida ham shu harakat xavfsizligi maydonchalarini, ya'ni oddiy bolalarga shu hech bo'lmasa charoqadan o'tish masalalari shu bog'chaning o'zida miyasiga singdirib borish. O'sha charoqalarda ham maydonchalarda ham tashkil etish shu Ichki ishlar vazirligida tuzilayotgan jamg'arma hisobidan amalga oshiriladi. Buni alohida ta'kidlab o'tish lozim. Bu eng asosiy bizlarning oliy maqsadimiz. Chunki shu bolalarga yoshligidan singdirib bormasak, yo'l harakati qoidalarini ertaga yo'l harakati qoidalarini buzuvchi haydovchiga aylanishi mumkin. Shu yoshlikdan agar singdirib borsak, bu birinchi navbatda yo'l transport hodisalarining oldini oladi. Qonunga itoatkorlik fikri bolalarda yoshlikdan uyg'onadi. Rahmat.